Yurtimizning maftunkor va saxovatli zamini bo'ylab kezarkansiz, har qadamda xalqimizning buyuk o'tmishi aks-sadosini tinglayotganingizga takror va takror ishonch hosil qilasiz. Tarix bitiklarini misqollab tiklab borib, ularda jo bo'lgan asrlar ardog'idagi ganjina, milliy an'ana va urf-odatlarni umum insoniy qadriyatlar bilan birlashtiradigan yashirin ichki mantiqdan hayratga tushasiz. Ularga teran nigoh tashlab, o'zingizda asl qadriyatlar borasida mushohada yuritishga moyillik sezasiz. Islom olami mutafakkirlari o'z ilmiy faoliyatlari, qimmatli asarlari bilan butunjahon sivilizatsiyasiga bebaho hissa qo'shganlar. Movarounnahr diyoridan yetishib chiqqan zabardast olim va fuzalolar orasida 14-15 asrlarda yashab o'tgan allomalarning o'rni beqiyos. O'z davrining din va davlat arbobi, zabardast olim Fahriddin al-Safiy Voiz al-Qoshfiy ana shunday allomalardan biridir. Ba'zi bir manbalarga ko'ra, Fahriddin al-Safiy 1463 yilning 12 fevral kuni Xirotda tug'ilgan. Ayrim tadqiqotchilar alloma 1 fevral kuni Xorasondagi Sabzavor degan joyda dunyoga kelib, so'ng 1468 yilda ota-onasi bilan Xirotga ko'chib o'tgan deb yozishadi. Fahriddin al-Safiy tarixchi, faylasuf, voiz va tarjimon Husayn Voiz Qoshfiyning o'g'li bo'lib, boshlang'ich ta'lim tarbiyani o'z otasidan olgan. Haq oti birla ibtido qildim, haqqa hamdu sano ado qildim deganlar. Buyuk bobo kalonimiz Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlari bizi tariximizga bobo kalonlarimizni ilmiy adabiy meroslariga bir nazar solinsa inson aqli hayratlanadigan darajada barakali va juda ko'p yo'nalishlarda qalam tepratishgan. Mavlona Fahriddin al-Safiy bu muhtaram zot mashhur Voiz Qoshfiyni o'g'li Sabzavorda tug'ilib, Hirotda yashab, Hirot shahrida vafot etgan. Lekin o'zi Hirotda yashagan bo'lsa-da ilmiy adabiy merosini ichida bu zotni Rashohat degan asari shoh asari hisoblanadi, juda ma'lum va mashhurdir. Movarounnahr, Xoroson, Turkiston, Hijoz, Misr, Rum diyorlarida kitobat qilingan. Bir necha tillarga tarjima qilingan oxirgi 500 yilda. Bugungi kunda kelib Yevropani mana ingliz tiliga, olmon tiliga, boshqa tillarga ham tarjima bo'lganligi haqida mana biz tadqiqotimizda o'rganib chiqdik. Ya'ni jahonga ishda asar. G'arb sharqda bu asarni demak, sevib mutolaa qilish, tarjima qilish, unga murojaat qilish, bu asar bahonasida tasavvuf nima, tariqat nima, Naqshbandiya nima, Hojigon tariqati nima, bu ulug' yo'ldan murod maqsad nima degan ko'p savollarga mana shu asarda javob topilgani uchun ham bu asarga juda ko'p e'tibor, juda ko'p e'tiroflar bo'lgan. Lekin shunday zot haqida O'zbekiston ensiklopediyasida masalan ikki qator ham ma'lumot yo'q. Fahriddin al-Safiy Hoji Ubaydulloh Ahrori Vali, Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy zamondoshi bo'lib, ular unga otasi qatori ma'naviy ustoz darajasida edilar. Hazrat Alisher Navoiyning zamondoshi bo'lgan. Mavlono Abdurahmon Jomiyning shogirdi, bojasi bo'lgan. Hazrat Jomiy va Hazrat Navoiy homiyligi ostida ijod qilgan. Shoirlik iste'dodini maqtab,
Hazreti Alişer Navoiy, Ali Safi haqida yaxshi iliq so'zlar yozib qoldirgan asarlarda. Hazreti Jomiy Hojibul Ahrorga maktub yo'llab, bu yigitga iltifot qilinishini, bu yigitni yaxshi qabul qilib olishlarini va muborak nazarlaridan chetda qoldirmasligini bildirib maktub yo'llagan. Shu maktub bilan Fakhruddin al-Safi Mavroannahriga kelib, oldin Samarqandda, keyin Qarshida Xo'jibla Ahror bilan uchrashib, suhbatlashib, bu zotni suhbatlarda 1 yili 2 oy qolib ketadi. Demak, 1 yili 2 oy davomida Xo'jibla Ahrorni suhbatlarida bu zot haqidagi iliq ma'lumotlarni to'playdi, yig'adi. Va yurtiga qaytib ketganidan keyin oradan yillar o'tib, Xo'ja Ubayd Ahrorni vafotlaridan keyin shu xotiralari, shu to'plagan ma'lumotlar asosida Rashohat asarini yozib tugatadi. 17 yil deganda shu asarni yozib tugatgan. 17 yil bir asar ustida ishlagan. 17 yil asariga sayqal bergan, undagi ma'lumotlarni tekshirib chiqqan. O'ziga xos muntaz asar, o'ziga xos tarixiy badiiy nasrni eng yaxshi ajoyib namunalardan biri. Fakhruddin al-Safi 1484 yili Qarshi shahrida Hoji Ubaydulloh Ahrori vali bilan ilk marta uchrashib, 4 oy unga kotiblik qilgan. Undan eshitganlarini doimiy ravishda yozib borgan. U haqdagi kitobini 1503 yili, ya'ni Hoji Ubaydulloh Ahrori vali o'limidan so'ng 16 yil o'tgach yozib tugatgan va unga Rashohat aynil hayot, ya'ni obi hayot tomchilari deb nom bergan. Hoji Ubaydulloh Ahror vali vafotidan so'ng Hirotga qaytib, Husayn Boyqaro xizmatida otasi singari uning voizi bo'lgan. Fakhruddin al-Safining ilmiy merosi fors tilida yozilgan 10 ga yaqin asarni o'z ichiga oladi. Mazkur asarlar ichida Rashohat nomli kitobi alohida qimmatga ega. 2004-2005 yillarda bu asar nashr bo'ldi o'zbek tilida. Xalqimiz qo'llariga yetib bordi. Ma'rifatni, ilmni, irfonni qadrlaydigan xalqimizga bir yaxshi tuhfa, yaxshi bir kitob hadya bo'ldi deya olamiz. Lekin bu asarni mazmun mohiyati nimadan iborat? Ali Safi o'zi kim edi? Nima demoqchi bo'lgan bu asari bilan? Bu asar 500 yil oldin yozilgan. Bugunimiz uchun nimalar beradi? Qanday qilsak biz asarni to'g'ri tushungan bo'lamiz? Bu ijodkorni anglagan bo'lamiz. Va bizni dunyoqarashimiz, dini diyonatimiz, iymonimiz, ixlosimizga qanday bir foydali taraflari bor? Bu xususda qisqacha men gapirishni xohlardim, chunki oxirgi 15 yilda bu asarni qo'lyozma nusxalari, toshbosma nusxalari, litografik nashrlari, qadimiy nusxalari, nodir va mo'tabar nusxalari qo'lyozmalarini tadqiq bilan shug'ullandim. Tasavvuf olami va tariqat ahlining tarjimai holiga bag'ishlangan kitoblar, tazkiralar, nasabnomalar diyorimizda davomiy tarzda yozilgan. 15. asrga kelib Mavlono Abdurahmon Jomiy Nafahotul Uns Minal Hazaratul Quds kitobida valilardan 664 nafarining nomini keltirgan. Ulardan 100 nafardan ortig'i Turon zaminga mansubdir. O'lkamizda u zotlarning tabarruk nomlar bilan bog'liq muqaddas ziyoratgohlar saqlanib qolib, xalqimiz tomonidan e'zozlab kelinadi. Fakhruddin al-Safi Rashohat asaridan tashqari Latofatnoma, donolarning nutq paytidagi yo'ldoshi, zamonning fitnalaridan saqlovchi tumor, sirlar kashfi nomli asarlar hamda Mahmud va Ayoz deb nomlangan lirik doston yozgan. U Shahobiddin Abu Hafs Umar as-Suhravardiyning Haqiqatlar bulog'i va Tariqatlar izohi nomli asarini arabchadan fors tiliga tarjima qilgan. Ali Safi Husayn Boyqaro Shofiyning yagona o'g'li.
bütün tarixçilar, muarrixlar, mana Xondamir ham asarlarda yozgan. Hazrat Navoiy yozgan. Husayn Koshfiyning yagona o'g'li hisoblanadi. Bu aytganimizdek sabzavorda tug'ilgan bo'lsa-da, lekin Hirotda uni bo'sgan, Hirotda ta'lim tarbiyani olgan va Hirot ilmiy adabiy maktabida o'z davrining zabardast ustozlari, Jomiy, Navoiy, Koshfiy, boshqa muhtaram zotlarni demak, suhbatlardan bahramand bo'lib, ular bilan ijodiy musobaqa qilgan shaxs. Hatto bizni kuzatishlar shuni ko'rsatdiki, Hazrat Jomiy maktublarini Hazrat Navoiyga Ali Safiy orqali yuborgan. Hazrat Navoiyning maktublarini ham Abdurrahman Jomiy Hazratga Ali Safiy olib borib bergan. Jomiy va Navoiy asarlarida bunga ishoralar bor. Va Ali Safiyning o'zi ham asarlarida buni aytadi. Bu nima degani? Bu ikki zabardast ustoz shogird bo'lgan pir va murid bo'lgan zot Jomiy va Navoiy orasidagi nomi va maktublarni ishonch bildirib faqat shu Ali Safiyga bildirilgan va u zot olib borib topshirgan. Albatta Ali Safiy yaxshi bir oilada tug'ilib o'sgan. Husayn Koshfiy o'z davrini nomlardan bilib turibdi, juda katta voizi bo'lgan. Hirot Jomiy masjidini uzoq yillar voizi sifatida dong taratgan va shu qadar mashhur bo'lganki, voiz Koshfiy nomi Xuroson, mana Eron hududlarida, bu yoqda Movarounnahrda, Turkistonda, hatto mana O'rta Osiyomizda juda mashhur bo'lgan ekan. Husayn Koshfiy deganda ko'z oldimizga kim keladi? Avvalo tafsir yozgan bir shaxs keladi. Tafsir yozish hammaga ham nasib bo'lavermaydi. Va ahli sunna va jamoat ulamolarining ichida tafsir yozganlarning ro'yxatida Husayn Koshfiy faxrli o'rinda turadi. Farsi tilida bir tafsir yozganlar. Bu tafsirlarini ilk boshda Zamon Pashohi Husayn Bayqaroga hadya qilmoqchi bo'lgan. Lekin Husayn Bayqaro ma'lumki davlat ishlaridan ko'p band bo'lgani, jang jadallarda yoki safarlarda ko'p bo'lgani uchun siz 100 jildga mo'ljallagan tafsiringizni o'qishga bizda vaqt ham yo'q, toqat ham yo'q degan. Bundan so'ng Koshfiy xafa bo'lgan va 100 jildlik tafsir yozishdan voz kechib bir jild tafsir yozadi. Va bu tafsirni Amir Nizomiddin Alisher Navoiyga hadya qiladi. Va uni nomini janob Alisherga hadyalar deb nomlaydi. Juda mashhur tafsir. Bizning diyorda eng ko'p o'qilgan tafsirlardan biri. Oxirgi 200-300 yilda menimcha juda ko'p o'qilgan. Toshkent qo'lyozma fondlarimizda ham nodir nusxalari bor. Va hatto qadimiy nusxalardan muallif Husayn Koshfiyning o'zi qo'li bilan ko'chirgan dastxat nusxasi ham O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Abrahim Beruniy nomidagi shaxsnusxa institutining asosiy fondida 2180 raqamli kitob holida saqlanadi. Ali Safiy mana shunday bir mufassirni o'g'li. Husayn Koshfiy juda ko'p asar yozgan. 40 dan ortiq asar yozgan adib sifatida she'riy asarlar, tarixiy asarlar, pand nasihat shaklidagi asarlar, mana tafsirlari, Sharhi Chehl hadis deb nomlangan, 40 hadis sharhi deb nomlangan asarlari va hokazo juda ko'p nimalarni muallifi sifatida ma'lum mashhur mana shu zotning o'g'li. Demak, ilmni qadrlagan, o'zi olim bo'lgan, bir ota-onani farzandi bo'lgan va shunday oilada ulug' o'sgan. Fahriddin Al-Safiy ilohiyotshunoslik, tarix, falsafa, diniy ilmlar, odob-axloq ilmini chuqur o'rgangan. U ilm-fanga alohida yuksak ehtirom bilan munosabatda bo'lgan oilada tug'ilib o'sgan. Biz ilm deganda ko'pincha shu zamona ilmlarini nazarda tutamizda, masalan, bugungi zamonamizda qaysi ilm
peşkadam bosa, biz şuna asosan ilim deyip bilemiz. Lekin şarkta biz de aldınları. O zamanı ilimlerden taşkarı, insanlı dünya ahireti üçün, dini diyaneti üçün, imanı üçün, su ve hava deyikere bugün ilimler bugün. Ana oşalarda ham peşkadam bugün, oşalarda ham nasibi alalgen, oşa ilimlerde ham egalleşlik, urf bo'lgan. Bir yaxshi an'ana bo'lgan. Al-Safi nafaqat o'z davrini ma'lum mashhur bo'lgan ilmlari yoki u davr uchun muhim bo'lgan ilmlar. Barcha zamonlar uchun lozim bo'lgan, muhim bo'lgan ayniqsa sharq insoniga, mu'min musulmon insonga suv va havoday kerak bo'lgan sog'lom e'tiqod deydi, aqida ilmini yaxshi egallagan. Onu biz ahl-i sünnet cemaat deyimiz, dini adamlardır. Mübarek Kur'an-ı Kerim'ni tafsirleri, hadis-i şeriflerinin şerhleri, tasavvuf ilmine bağlı bugün özüge has usul kitaplarını, mantık ilimlerini mükemmel egallagan insan bugün. Ve şu derecedeki öz faaliyeti de juda chiroyli gapira olar ekan. Chunki otalari voiz edi-ku. Voizlik nima degani voizlik? Voizlik uchta narsada ko'rinadi deganlar. Zebo libos, zebo nutq, zebo surat. Bu uchta narsa voizda ko'rinmasa, agar uchidan bittasi kam bo'lsa o maqsadiga yeta olmaydi. Ya'ni voizga qaraganda insonlar uni kiyinishi, o'zini tutishi, surati va nutqida kamchilik ko'rmasin. Mana Husayn voiz Koshfi shunday zot bo'lgan. Shunday zotni o'g'li ham otasiga demak, chiroyli ergashib, otasini bu chiroyli fazilatini egallab, o'zi ham uzoq yillar ham voizlik qilgan. Otasini vafotdan keyin Hirot katta jamiyda. Ya'ni Husayn voiz Koshfini ham ba'zilariga Al-Safini ham ba'zilariga butun arkonni davlat. Husayn Bayqorodan tortib Hazrat Alisher Navoiygacha beklar, amirlar xalq yig'ilib kelar ekan har juma. Va nihoyatda zeybona tuqilardi deb Xondamir e'tirof etadi o'zini asarda. Demak Al-Safi mana shunday o'z zamonasini hamma ilmlarni egallagan. Fahriddin al-Safi tasavvuf namoyandalari haqidagi Rashahot asarida mashhur shayx Hoji Ubaydulloh Ahrori valining hayoti va faoliyatidan tashqari Movarounnahr va Xurosonda yashab o'tgan yuzlab shayxlarning ham tarjimai hollarini keltirgan. Bugun bizning kamchiligimiz nima deb o'tiribdi? Mana biz bugun onjona tadqiqotlarimiz bir ijodkor, bir alloma zotni shaxsiyati, faoliyati, ilmiy adabiy merosini tadqiq, tahlil qilish asosida chiqargan xulosalarimiz nimaga olib kelyapti? Ya'ni kunimiz o'tadigan darajada yoki bo'lmasa dunyoda yashab o'tishimizga kifoya qiladigan ilmlar bilan kifoyalanish noto'g'ri ekanligi ma'lum bo'lmoqda. Bizning e'tiqodimizga ko'ra, sharq insonini dunyoqarashi shu narsa borki, hamma narsa juftdir. Yerni jufti osmon dedilar. Oftobni sheriga oy dedilar. Dunyoni jufti oxirat dedilar. Dunyo hayotidan keyin oxirat hayoti boshlanadi. Buni bugun bunga siyosatimizda ham bu go'zal tushuntirilyapti bu narsalar. Yoshlarga, yoshlarni insofli, vijdonli, halol, pokiza vatanparvar, kattaga hurmat, kichikka izzatli bo'lishi, ota-onani hurmati joyiga qo'yishi, halollik, poklik lafzda bo'lsin, yurishda bo'lsin, turishda bo'lsin, va hokazo. Al-Safi o'z zamonasini mana shunday eng go'zal bilimlari, ilmlari bilan birga insonga zaruriy bo'lgan. Insonni faqat dunyosi uchun emas, dunyosi uchun kerak bu ilmlar. Mana shu hozir biz aytgan sog'lom e'tiqod bo'lsin,
taat ibadet bilsin, tasavvufiya, axloqiy barkamollik ga xizmat qiladigan ilmlar bo'lsin, hammasini puxta egillagan zot sifatida bugunimiz uchun muhim shaxsiyat hisoblanadi. Rashaxot asarda Movarounnahrning 15-asrdagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayotiga oid qimmatbaho ma'lumotlar beriladi. Bu kitob tasavvuf tarixini o'rganishda Markaziy Osiyoda yashagan mashhur mutasavvifler, olim va shayxlar hayotini tahlil qilishda muhim manba hisoblanadi. Bu asarni asosan Xo'jibulla Ahrorga bag'ishlab yozgan bu zot. Demak, bu Hijriy 909-yilda yozib tugatadi bu asarini va o'zi hayratda qoldim. 909 Rashaxotni abjaddagi hisob kitobi bo'lib chiqdi deydi. Uman Husayn Voskoshfiy va Ali Safiyni asarlarini nomlaridan o'sha asarlarni yozilgan yili abjad hisobida kelib chiqadi. Bu ham o'sha abjad ilmini teran bilganlik, yaxshi egallaganlik. O'ziga xos bir ilm va ijodini o'ziga xos bir nodir qirrasi o'ziga xosligini ifodalaydi. Arab va fors tillarini nihoyatda puxta bilgan zot, arabcha boshlagan va arabcha tugatgan asar. Umuman bizni mumtoz adabiyotimizda, sharq mumtoz adabiyotida bu ikki tillik, arab va fors tilida bemalol ijod qilish, o'z ona tilidek bilish yoki o'z ona tilidan ham ziyoda yaxshi bilish an'anasi mana shunday bu Ali Safiyni ijodida ham yaqqol sezilgan. Bu jihatdan demak Hazrat Navoiyni bir biz zulli lisonayn ikki tilda bemalol ijod qilgan deymiz, Ali Safiy ham ikki tilda ijod qilgan. Endi bizga o'xshagan oddiy inson bo'lgan, biz gapirayotgan insonlar o'z davrida biz yashagan, biz ko'rib turgan bu taraqqiyotni, bu yengilliklarni, bu qulayliklarni ular ko'rgan emas. Lekin ulardagi insoniylik, sadoqat, kattaga hurmat, kichikka izzat, dunyo ishlarida ham halol poklik, oxiratga yaxshi bir inson bo'lib tayyor bo'lib borish, birovni haqidan qo'rqish, har kunini har ne'matni qadriga yetish, eng muhimi zulmdan ehtiyot bo'lish. Bu tuyg'ular, bular shior darajasida bularning hayotida, ijodida bir aniq tiniq ko'rinadigan narsada. Osmonga kamalak chiqsa bir qanday hamma yosh qari ko'radi-ku. U kamalak chiqdi degan birdan keyin oftob porlasa. Bu insonlarda hozir biz aytgan chin insoniy xususiyatlarni komil mu musulmonga, haqiqiy insonga, Haq taolo o'zi suygan insonga xos bo'lgan bu xususlarni bu insonlarda ko'ramiz. Biz bugun bu xususlarni, bularning asarlari orqali bu ijodkor shaxsiyatini yaqqol ko'z oldimizga keltira olamiz. Chunki shu nuqtalarga, shu xususlarga nihoyatda keng to'xtaladi. Urg'u beradi, ta'kidlaydi. O'zi Sabzavorda tug'ilib, Hirotda uni bo'lib, Hirotda vafot etgan, Hirotda ijod qilgan shaxs nimasi bilan bizga qadrli? Biz suhbatni boshida aytdik-ku. Ali Safiy asarlarida eng ko'p bizni diyor ulamolarini, bizni diyor insonlarini tasvirlagan. Inson sifatida ham, olim sifatida ham, avliyo sifatida ham Movarounnahr bugungi bizni O'zbekistonimiz zaminidan yetishib chiqqan bobokalonlarimiz, ajdodimiz mana bular haqida juda keng to'xtaladi, aniq ma'lumotlar beradi. Masalan, Zangiota haqlarida juda go'zal ma'lumotlar beradi. Zangiota haqlarida bergan ma'lumotlaridan boshqa ma'lumot boshqa kitoblarda unchalik saqlanib qolmagan. Faqat Rashaxotda Ali Safiy bergan Zangiota haqidagi ma'lumotlar asl bo'lib hozirgacha ilmda ham tarixchilar tarafidan adabiyotshunoslar tarafidan, tasavvufshunoslar tarafidan demak o'rganilib, foydalanib kelinadi.
Yoki bo'lmasa Abu Bakr Qaffol Shoshi haqlarida ajoyib ma'lumotlarni beradi. Boshqa Toshkent muzofotidagi mana 17 tadan ortiq azizlar, avliyolar, solihlar, valiylar, sohib karomat insonlar haqida ularni hayoti, faoliyati, kasbi, kori, ilmi, irfoni, ma'rifati, o'zini tutishi, hikmatli so'zlari, kashfi karomatlar haqida ajoyib ma'lumotlar beradi. Bularning hammasi Al-Safiyni ne kadar chuqur zakoy egasi bo'lganligi va bir olim sifatida o'nlab, kerak bo'lsa yuzlab manbalarni tadqiq qilib, demak kuzatishlarini, to'plagan ma'lumotlarini umumlashtirib, demak eng saralarini, eng ishonchlari bilan o'z kitobida keltirib, demak Rashohatni o'qishlik kitob bo'lishini ta'minlashga demak harakat qilgan. Rashohat muqaddima 3 bob va xotimadan iborat. Asar 1890-1897-1906-yillarda Hindistonda fors tilida, 1911-yilda Toshkentda nashr etilgan. 1852-1888-1889-yillarda uning arabcha va turkcha tarjimalari chiqqan. 1879-yilda Xorazmda Xudoybergan ibn Bekmuhammad tomonidan eski o'zbek tiliga qilingan tarjimasi Toshkentda sharqshunos, manbashunoslar Mahmud Hasaniy va Bahriddin Umurzoqov tomonidan nashrga tayyorlangan. Bu adabiy asarlar, bu ilmiy asarlar mana Rashohat 17 yil deganda yozilgan bu. 17 yil ishlov berilgan bu asarga. 5 asr o'tibdiki, bu asarni o'rni bosadigan asar yozilgani yo'q. Yozilmasa ham kerak. Nimaga? Chunki yuragini qo'rini bergan, ishini halollab qilgan. Shunaqa sayqal bergan. Shakl tarafidan, ma'no mazmun tarafidan va badiiyat tarafidan va Qur'oni Karimni hadis sharhlaridagi eng go'zal uslublarni shunda qo'llagan ekan. Muqaddimasini Sura-i Fotihadagi go'zalliklar, badiiyat go'zalliklari bilan bezaydi. Ya'ni Alloh taoloning kalomigadan ajoyib narsalar olgan. Jomi, Navoiydek zabarda simolarni asarlardan bu eng go'zal nimalarni olib, uni rivojlantirib shunaqa yondashgan. Mana ijod qanaqa bo'ladi. Qaranglarda bu juda go'zal narsa. Ya'ni nimaga shunday qilgan bizning ajdodimiz? Chunki hadis sharif bor. Al-Kosibu Habibullah. Hunarmand Alloh taoloning do'stidir degan mazmunda hadis bor. Nima degani bu? Nimaga hadis muborakda hunarmandni Alloh taolo yaxshi ko'radi deyaptilar? Chunki hunarmand ishini halol qiladi-da. İşini halol qilganini Alloh taolo suyadi, unga baraka beradi. Uni o'sha ashyosi u mayli piyola bo'ladimi? Mayli u qoshiq bo'ladimi? Mayli u ilmiy asar bo'ladimi? Mayli badiiy asar bo'ladimi? U umr boqiy bo'ladi. U ardoqda bo'ladi-da u. Bunday qarasak ben ham ota-onamni bir ashyosiman. Doğru mu? Farzand ota-onadan bir bo'lak deyilgan. Nima uchun Hazrat Navoiy eslaylik? Bahor chog'larida uylarda o'tirganlarida supada mehmonlari bilan shogirdlar ko'chada bolalar qiychuv ko'tarib o'ynab yursa, dambadam o'rnidan turib o'sha tarafga qarab ehtirom bildirar ekanlar. 7-8 turganlaridan keyin shogirdlari ustoz ko'p bezovta bo'ldingiz, tushunmadik. Siz ko'chaga qarab ehtiromingizni bildirayapsiz. Bolalar o'ynab yuribdi-yu deganda to'g'ri, bolalar o'ynab yuribdi, lekin ularni orasida ustozim Abdurahmon Jomini o'g'li Ziyoviddin Yusuf yugurib yuribdi degan ekan. O'sha bola u kishi degan. Lekin ustozimdan bir bo'lak. Uni ko'rsam ustozim yodimga tushyapti degan. Biz hammamiz ota-onalarimizni bir bo'lagimiz. Demak, ota-onalarimiz bizni bu darajaga kelishimiz uchun ozmi ko'p mehnatlari bor. Biz bugun farzandlarimizni bizdan ko'ra ilmli, ma'rifatli, har jihatdan yaxshi mu'min musulmon, yaxshi inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak.
Rashaxotning 50 dan ortiq qo'lyozma nusxalari O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti arxiv fondida saqlanadi.